Мы сделали остановку, чтобы посмотреть древнее дерево грецкого ореха. Итак, давайте посмотрим. А вот и обещанное дерево. Конечно, с этой стороны подсохло. Да, оно, конечно, из-за того, что подсохло, наверное, Пару лет назад оно было более симпатичнее, да. могущественнее. Ну и сейчас тоже смотри, какие эти стволы. Вот такое вот дерево. Вот так вот выглядит это дерево, которому 700 лет. Вот. Мы сделали остановку. Говорят, что это самое высокое место. А расскажите, что это у вас здесь? Вы по-русски говорите, да? Нет. Не говорю. К сожалению, нам никто ничего не расскажет. Aytin nima bu? Ha, bular qurtlar, echki qurti, sigir qurtlari. Xohlasangiz rayhon, xohlasangiz archa, xohlasangiz qalampir qo'shilgan qurtlarimiz bor. Kopchoniylar, mana mesniy pistalarimiz bor, testiyashkilar, bodomlar mesniy, bu kishu, lekin chetniki bizniki emas. Mana mix aralashma. Ichida hamma narsasi bor. Mana shu yerda qanaqa narsalar ko'rayotganmisiz, aralashmasi. Bu yuvish kerakmi? Yo'q, shunday yuvib yemasangiz ham bo'laveradi, shunday upakovka keladi. Bu shunday ag'dariladi. Shunaqa, bular qimiz, ot suti, bu yoqqa gapirib yuborasiz ota. Qimizda? Ha, qimiz, ot suti, ot kuchida kuch beradi, charchamaysiz, tetik bo'lasiz. Mana bular periprava ovqatingizga. Это qimiz, da? Da, qimiz. Mana bular qimiz, ot suti. Bu qanaqa ichadi? Просто, da? Ha. Hech yuborasiz. Oddiy sutga o'xshagan, mana anaqaga o'xshaganda. Malakoga o'xshagan. Это nechta? Bular 35 ming so'mdan, bular 70 ming so'mdan. O, shunaqa qimmat, da? Shunaqa bo'ladi, ha, qimmat bo'ladi bular. O'zlaringizga rastorovsha beray, mana yaxshi narsa, jigaringizni tozalab beradi. Chiya, zig'ir, rastorovsha ozdiruvchi narsalar. Mana bu xelba ayollar jenskiy tomoniga ham juda foydali narsa. Qora sedana o'limdan boshqa ming bir dardga davo. Qora qand qonni ko'paytiradi. Oyoq og'rig'i, bel og'rig'i, yelka og'riqlariga, qaqshashlarga yog'larimiz bor. Qalampir mo'jog'i, gvazika, og'iz bo'shlig'i, stomatiklarga, efilin, archani gulidan qaynatilgan narsa, yo'tallarga, shamollash, bronxit, astma, allergiklarga, haqiqiy mumiyolar, singan chiqqan suyak kemirilish, oyoq bel qaqshashlarga. Bu mumiyo? Da, bu ham mumiyo, bu ham mumiyo. Nastoyashi mumiyo bunisi. Bu qanchada? Qanaqa ishlatadi? Ozgina 100 gram 18 mingdan. Shuncha bo'lib olib, ozgina qaynagan suv quyib aralashtirsangiz, qop-qora bo'lib mumiyo chiqib, tosh cho'kib qoladi. Mumiyo ichasida toshini tashlab yuborasiz. Shunaqa. Chaqib ko'ring, sifatiga javob. O'zimiz 7 kecha oling.